birinchi ko'zimga tashlangani mana shu Niva bo'lyapti. Tuningni ham yorvorishib tagamiz, mana faralarni qarangizlar. Dahshat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoliddin Us kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar. Mana bugun 3-dekabr haftaning yakshanba kuni Toshkent Sergeli mashina bozoridan Ladalar qatoriga o'tdik. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha sizlar so'ragan, ko'pchilik anchadan buyon so'rashayotgandi. Shu so'ralgan talablarga ko'ra chiqarib beramiz. Sizlardan like, podpiska, kanalimizga obязательно obuna bo'lib qo'ying. Va kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Qani bo'lmasa biz boshladik. Bir chekkada mana shu yerdagi ko'zimga yaxshi ko'rgan svejilarni sizlarga ko'rsatib beraman. Hozir birinchi ko'zimga tashlangani mana shu Niva bo'lyapti. Tuningni ham yorvorishib tagamiz, mana faralarni qarangizlar. Dahshat. Aga, mumkinmi? Ha, bemalol Bu yoribsiz lekin bor-u tuningni. Вообще tomosha qiladigan qilibsiz lekin. Men boshqacha marshim bo'lib qoldi-da lekin. Balonlarni qarang. Yangi Sakadiskada spoilerlar qo'yilgan. Bu yil necha ekan Ivani? 2021. Yili ham yangi ekan hali. Akamiz qiziqar ekan lekin. Addushiz qilib qo'yishibdi. 2021 ekan. Orqada kameralargacha bor, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, qani obzorni boshlasak endi. Ochib yuboramiz. Xo'p, salon qismi. O'zingizki aka bu? O'zim aka, o'zim haydaganman. Lekin addushi qilibsiz lekin mashinani bor-ku? Rahmat. Qancha yurgan? 24 ming. 24 ming yurgan kraskalar. Top toza, karosserel, sedan avgrev. Hamma narsasi bor. U, mana bular nima? Nechta bu skorusi? Qo'shiladi-da bular. A, polni privet bo'lib tortadi, yaxshi tortadi. Propani bor. Aha. 4-chi paketli propan, benzinli yuradi. 10 tikda benzinli. Propanni yurmayapman bir marta. Propan, lekin bor propani. Tushunarli. Hamma joyi akkuratni do'stlar, chistda, ozoda. Yangi. Balonlar ko'rsatdik. Tonirovkalargacha qilib qo'yishgan, mana orqalar ko'rishing. Shunka ham bo'lganmi? Ha, shunga bo'lmagan yaxshi. Даже мы скорсларга ham спортивный қўйиб. Ha, kichkina bo'ladi. Nechi pul aka bu? 16000. 16000 kami bor. O'tib beramizmi? O'tib chiroyli qilib beramiz. Gap yo'q, lekin nomer shumi ekrandagi? Ey, labo laboydagi. Xo'p, addushi lekin do'stlar, Nivani yorvorgan. Qanday ko'rinyapti sizlarga? Quyosh tushib turibdi ekan nariyoqdan. Lekin men mana bunisiga besh ketdim. Nima deyapti? Telefon nomer do'stlar. Mana aloqaga chiqamiz akamiz bilan kelishtirib chiroyli qilib beradi. Savdoingiz bersin. Xo'p. Endi mana bunisini ko'ramiz. Bunisi oddiy ekan. Dehqonchilikka dalaga haydaganmi deyman. Menimcha arzon qilib bersa kerak bir 3000 larga-mi 4000 ga berib yuboramizmi? Nima dedik? Kimchi yana menga berib yuboraman. Ana bo'lmasa. Xo'p, orqasida ham sideni bor ekan-a? Ha, 4. 4 ta eshiklik. Yili nechi? 15. 2015 4 eshikli. Polni privet, ha? Zapaski ham to'rta. Zapaski ham to'rta. Motor xadoylar qanday? Zo'rmi? Motor, ayb yo'q, faqat minish kerak. Minish kerak. Kraskalar? Kraska ozgina bor, aka. 10% kraskasi bor, gazlari bor. Gazi bor. Xo'p, yili mana probegi, nomerlar. Nechi pul qilib beramiz? 7000 bo'lsa sotamiz. 7000 ga ketdi mana. Bizni nomimizdan chiqqanlarga yana bir reksom o'tib berasizmi? Ha, bizni bankga to'ldirib beraman. Ana, bonuslari ham bor ekan do'stlar. Aloqaga chiqaveramiz. Arzon variantidan mana, nargisi qimmatidan. Xo'p, keyingisi Lada Largusmidi bu? A, Lada Granta, uzr. Lada Granta. Yili nechi? 15 2015-yil ishlab chiqarilgan Lada Granta. Xo'p, kraskalar chist, toza. Zavodskoy kraskalar.
Bolasi pulni ham arzon qilib berar ekan akamiz. Salon qismlar. O'zi yurganmiz deyman faqat ha. Ochib yopilish, lekin jemdan yaxshi. Yopilmay qoladi-yu jemdan. Motorimiz 1.6 motor ekan do'stlar, gazlar bor, 4-inch pokolena, akkumulyatorlar Delcor. Xullas toza. Nech pul? 6500. Kami bormi? 6000 naq bo'lsa ketdi. Kelishamiz yaqin, ha? Ustida kapot. Kapotni ustida kelishamiz ekan, xo'p. Holati cho'tki, kraska toza. Ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomer aytib o'ramiz. Yo bormi, yozilganmi? Так, 93-lik. Ha, bora. Hoz ko'rsatib o'radi akamiz, lekin mashina holati cho'tki. Xo'p. Telefon nomeri 93-lik 226-08-79. Akamizga bog'lanamiz. Lada Granta. Savdoz bersin. Bu yo'llarda Lada. Lada Kalina kimdan ekan? Sizdan? Sizdan mi? Egasi yo'q. Ochiq yo'q-da egasi. Sizdanmi? Lada Kalina 5,5 ming deyapti ekan narxini. Dark Moon Blue ekan, ha? O'zimizda hozir Cobalt'lar shunday chiqaryapti-yu. Nömer yok iken lekin, telefon nömer. Bu primerini, kızıklarını kursatamız, Niva'nı kursattık. 2019 mu bu? 4 eşkili, ne çipil soruyamız? 11.000, kraska? Oldu da bor. Balonlar, rahşatıdan. Ho, kaç yürgen? 130 mu yürgen, gazı var mı? Var. Kasiyem, açıladığım kullas, 4 eşkili. 10.000 qancha dedik? 11.000. 11.000 ga. Kelishtirib bersa kerak do'stlar. Polni privida? Telefon nomerlar. Xo'p, idealni holatda. Aloqaga chiqaveramiz. Xo'p, Volkswagen. Kimdan bo'lsa? Volkswagen qanaqasi bu? Volkswagen qanaqa markasi bu? BSS. BSS. 11.000 so'ralyapti ekan. Volkswagen BSS B6. Mana. Bu benzindami? Gazi yo'q, ha? Gazi yo'q. Rasxod qanday? 8 litr 100 ga. Tushunarli. 11.000 so'ralyapti ekan. Nomerlar aytdik, ko'rsatdik. Savdoingiz bo'lsin. Ne şunaka? Sergeli, bana bunu yam. Akşat koyuttu. Hop, dostlar Lada, Lada Granta, ok rengiden eken. Kraskalar kanday? Radnoy. Yile? 18-19 olingan. Aha. 68 probek. 8,5 soralı yaptı, kilişiladı. 8,5 bin kamı bor. Gazı bor. Kondisyoner, abagrip, apayet, hamma sistemi var. Hamma joy işleydi. Hamma joy işleydi. Salon kısmı çiste, toza. Hop. Otur. Orkaları. Kimgadur GM bosa, kimgadur Lada işkozları hem bor da. İşkozları oladı ki fakat bunu. Bayağı maşın alıp satışta öyle diyenler bunu almaydı da. Fakat menemen diyenler olardı. Telefon nömer şu mu? Bana dostlar 97'lik 450 76 71. Alakaya çıkıyoruz. Akamız geliştirip bir adam. Bana Volkswagen iyi Lada. Bol da ki sağda özü versin. Hop. Bu nima mashina ekan, mana bu. Egasi bormigan buni? Nima mashina? Lada, ha? Yo, Lada emas. Qanaqa mashina bu? Fiat.
Fiat. Prosta Fiat mı? Fiat Tempra. Fiat Tempra. Ha, Fiat Tempra. Tempra. Вот, ну видите, кстати, смотрите. Dostlar, salon kısımlar. Arzon inamarkalardan kursat deganlarga. Inamarkada, bayonu. Inamarka. Tempra 1.6 motor. Turetski zborka da. А сколько? 4500. Давай за 4. Нет. Подписчик у нас. Говорю, чтобы 4000 ге кетти депман. 4000 болса мана достлар Inamarka. Нима деяпти? А, турецкий сборка екен. Краска қандай? Сияк, кост нормально, да? 118 тысяч родной пробег. 180 000. 180 000 пробеги. 96 yıl ekan dostlar. А, 4200 ге бермади. Шунарды. А, хозир берип орар экан. А, понятно. Давай. Удачи. Класс, достлар. Шунага гаплар базарда. Хоп, деганда Ладаны мен бу ранги канака болса X раймы? Лада X рай болса. Ассаламу алейкум. Какой год? 22. Так. Piyada var eken 2020 yıl eken 14500 soralı yaptı. Probek 41000 eken. Hop. Ne degen Nissan motor. Ha bu ekonomi işini Nissan motor ha. Hani Nissan motorlar bilgen biladı. Bilmegen özü biladı dedi ki. Nissan motorlar zor çıkan. Hop balonlar halatı sakın diske. Bu kakoy pozisya? Pozisya kakoy? А, механика или коробка? Автомат. Автомат коробка или робот? Автомат. Вариаторный, да, экономичный? Понятно, понятно. У нас 14500. Кому бора? Телефон номерлар шу. Алоқага чиқиб сўраса бўлади. Краска? Тоза, а? Бўлди. Lada X-Ray сўраганлар учун марҳамат. Бемол алоқага чиқиб сўраса бўлади. Hop, Priora. Bir yıllar Moskva'da rasa trendga çıktı ve Timati çıkardı mı? Lada sedan deyip çıkardı bunu. Baklarcan deyip. Lekin köpçülük aytadı, Nexia bundan yaxşı deydi. Endi ama narsani özünün ishqozi bor. Charcham yapsınmı? Sol yaxşı mı? Neç pul qiberamiz bunu? 4800. 1.6 mı? 1.6 motor. 16 klapınlı donus ha? Nexia 1.6 bilan solishtirsak bo'ladimi? Ketadi ha? 85 kerak demin yoz. Ha. Nima kamchiligi bor? Nima kamchiligi yo'q, plus agar Nexia endi 5 yil bo'lgani uchun zaksa yaxshi ishlaydi. Tez tortadi ha u? Agar bunga pav qo'yib turib, hech bir programma bo'lsa, aniq ma'lum bo'lsa yetib oladi. 2 tur apsiyonni yetib. Yo'q ha? Ha, gap. 4000 qancha dedik? 1800. 4000 4.5 ga ketdi ha? Salon kısımdan bir de kursu varsak. Şıkozları ge. Tendrovkaları var. Kraska kandı? Yok, kraska bugan mı? Yok. Bu mu gene? Telefon numar? 33'li. Aha. 751. 21-71. 20? 21-71. 21-71. Alakaya çıkıyoruz dostlar. Hop. Lada Largus. Lada Largus'u ko'ramiz dostlar. 2020 ekan, 83000 yurgan, telefon nomer 14500 so'ralyapti. Toza ekan kraskalari. Aloqaga chiqib so'rasak bo'ladi. Hormang. Charchamayapsizmi? Ha? Nima xulganlik qilyapsiz? Men har doim xulganlik qilaman men shunda. Qayday maoshlar, zo'r. Qaysi sizniki? Uchovim. Uchov, boy ekansiz-ku. Bittasini podarka qilib yuboring, nima qilasiz uchtani? Mana qishlari qarang, avlodlari. Ha? Avlodlar yurishadi. Ha, sizni og'aynilaringiz. Ha, qishlar deyapsiz-ku. Bular
başka. Ha başka. Hop. Lada X-Ray. Lada Largus'un yangisi, doğru mu? Lada Largus'un eskisi, hamasdan bor ekan. Neç pulga beramiz bularni? 12.000, mana bu 20.000, yangisi 2022, 24.000 yurgan ekan. Telefon nomerlar. Nega bu qimmat buncha? Hop. Bu 20, bu 22. Yili baland deymi? Bu yili başqa. Bu yili başqa. Başqa komplektatsiyasi bor. Tushib berasizmi ha? Kami bor. Hammasida shu bir xil nomermi? Mana buni ham aytdik. Xullas yangi mashinalar akamizga bog'lanamiz, chiroyli qilib beradi. Hammasidan bor ekan mana. Mayli, savdoingiz bersin. Ko'rsatdik. Xo'p, deganda. Lada, Lada, Lada. Mana bu yerda bunaqa varianti ham bor ekan, ko'rayikchi narxi qancha. Universalmidi bu? Yo'q, bu emas ekan, Lada Vesta obichni, mana bu universali. Xo'p. Siz emasmi egas? Yopiq ekan. Shular ham lekin yomon miyaqi chiqarilgan. Sotildimi? Qanchaga ketdi bilmaysiz? 10.500. Lada Vesta, ha? Lada Vesta Cross. Lada Vesta Cross. Miyaqi chiqarilganda bu mashina. Kuni bir haydab ko'rdim, вообще chuqurlar bildirmayapti-da. Endi GM-chilarga bu tavsiya bermayman, chunki GM-chilar olib sotishni o'ylaydi-da. Minishdan ham. Buni minadigan odamlar oladi. Realni ishqbozlari bo'lsa ko'rsatib beramiz. Xo'p. Salon idealni holatda. Sidenlar, manbirlar, kojinni o'rtasi material ekan, terlatmaydi. Nechinchi pozitsiyasi bu? Oxirgisi. Eng full ha. Tonirovka bor, gaz bormi yo'qmi? Benzin. 9000 yurgan rasxod qancha? 8. 8 rasxodi bor. Telefon nomer shu ha? Tozasidan ko'rsatdik do'stlar, nech pul qilib beramiz konkret? 13.5 ming ket. Tushunadi. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar, mana akalarni o'zlaridan. Bitadi. Hop do'stlar, hammaga salom. Bozorda bir idealni 07 ni sizlarga ko'rsatib beraman. Ko'rib qoldim to'g'risi. Olmasam bo'lmadi. Holatini qarang. Saka diskalarda turibdi. Balonlar yangi. 2008-yil 140 ming yurgan, 6000 dollar so'ralyapti. Telefon nomerlar ko'rdik. Salonni bitta ko'rsatib yuboramiz. Oho, buyog'i monitor bo'lib ketibdi Tesla. Idealni holati do'stlar, sidenalar, cho'tki poliklar bor, obshivkalar, qizil qilingan elektro steklo podyomniklar. Xo'p, orqalari. Gazi bormi aka? 4-inch pokolenya propan gazlarida. Xo'p, holatini ko'rdik. Kraska qanday? Polni sepilgan, radnoy detal. Radnoy detal, polni sepilgan ekan. Lekin minadigan joyi.